Qo'shnilar haqida rivoyat. Marhabo Karimova. Boy ila miskin kishi qo'shni edi bir zamon. Bir-birlariga doim oqibatli, mehribon. Hatto bolalari ham birga edilar har choq. Goh u, goh bu hovlida o'ynashib, qo'lashmachoq. Boy bilardi qo'shnisi yashardi kamtar, yupun. Dasmoyasi bir arqon. Terib sotardi o'tin. Ne bular o'tin puli? Axir uyda 8 jon. Boy kambag'al qo'shniga qilib turardi ihson. Boy o'ylardi. Bolalar gohida urushganda bergan narsalarimni qilmasinlar pisanda. Hech bir jonga bildirmay ul-bul olib bozordan kirgizib turar edi begona xizmatkordan. O'ylardi. Har narsamda haqqi bor qo'shnimning ham. Topganimni u bilan ko'rishim kerak baham. Boyning yordami bilan qutga to'lib ayvoni o'tinchining har kuni qaynar edi qozoni. O'tinchi bu ehsonning kimdanligin bilardi. Dasturxonda pinxona boyni duo qilardi. Bir kuni boy ish bilan uzoq bir yurtga ketdi. Yo Qashqar, yo Misrga va yoki Turkka ketdi. Safari sal cho'zilib o'zga yurtda qoldi boy. Charchab qaytdi uyiga bo'lganida 6 oy. Xotiniga olib qo'y deb aqcha berdi xaltada. Dedi. Bu hajning puli. Jo'nayman shu haftada. Xotinidan so'radi. Yechayotib maqsadim. Tinchlikmi mahallada? Qo'ni qo'shni yaxshimi? O'tinchi qo'shni qalay? Bolalari omonmi? Xotini dedi. Yaxshi, buncha qoyitmang jonni. Bir qizchasi o'lgandi. Shundan keyin negadir birdan boyib ketishdi. O'g'lingiz kirgan ekan, bu yoqqa kel demabdi. Yeyayotgan go'shtidan biron tishlam bermabdi. Bolam yegiz kelib yig'lab kirdi uyimga. O'shandan beri o'ylab yetolmayman uyimga. Mo'min odamning axir bo'lmasmi qo'li ochiq. Qo'shningiz boyib ketgach bo'lib qoldi qizg'anchiq. Boy shod bo'ldi. Har qalay o'tinchi och qolmabdi. Ammo go'shtni boladan qizg'angani bo'lmabdi. Boy safardan qaytganin yon qo'shnisi bildi-yu, ziyorat qilish uchun boynikiga chiqdi u. Salomlashib o'tirib suhbatlashgandan keyin boy debdi qo'shnisiga. Bir gapim bor, aytayin. Go'sht yeb turgan ekansiz, kirgan ekan o'g'ilcham xafa bo'libdi. Unga bermabsiz biror tishlam. O'tinchi debdi. Uzr qo'shnijon, ayb menda. Bir oy juda qiynaldik siz safarda yurganda. O'zim betob bo'lgandim, halovatim buzildi. Och qoldik. Bir qizchamning non deb joni usildi. Bir necha kundan keyin qo'limda arqon bilan dalaga chiqdim. Uyga zora qaytsam non bilan. Harom o'lgan bir eshak chiqdi shundoq yo'limdan. Bolalarimni eslab bir gap o'tdi ko'nglimdan. Ochlikdan o'ldi qizcham. Xotinim ham o'saldir. Ey Alloh, endi bizga bu o'laksa haloldir. Olib keldim uyimga shu eshakni nimtalab, tuzlab qo'ydim bir xumga go'shtni burda-burdalab. Haromligin bilganda o'g'lingiz go'sht demasdi, bizga halol edi-yu, sizga halol emasdi. Ochlikdan bolalarim bo'ldi suyagu teri. Yemishimiz o'sha go'sht mana bir oydan beri.
qo'shnisin kuzatdi-yu boydan chiqdi istma. Safarga bormay o'lay nima qilib qo'ydim a? Shularga tashlab ketsam yegulik bo'lmasmidi? Och qolmaganda balki qizaloq o'lmasmidi? O'laksa yeb o'tirsa ochlikdan qo'shnim mani Ka'bada haju umra qilishimdan ne ma'ni? Boy haj pulin chiqarib o'tinchiga tutqazdi. Bolalarini ham uning atrofiga o'tqazdi. Labbayka deb Ka'baning qilganday tavofini 7 marta aylandi ularning atrofini. 3 kundan so'ng hojilar ketishdi haj qilgani. 3 oy deganda bir-bir qaytib keldi hojilar. Do'konda boyni ko'rib hayron bo'lishdi ular. Hojim, Ka'batullohdan qachon qaytib keldingiz? Qanot chiqdimi yoki shamol bo'lib keldingiz? Axir aytgandingiz-ku, 10-15 kun qolaman, sizlar boraveringlar, sizdan keyin boraman. Bizdan bervorgandingiz, sovg'a salomli tugun eltib bermoqchi edik uyingizga shu bugun. Boy hayron derdi. Axir borganim yo'q hajga men. Hojilar uning so'zin olishmasdi aslo tan. Axir Ka'batullohni birga tavof qildik-ku. Namoz vaqtida 5 vaqt yonma-yon o'tirdik-ku. Yolg'on Arafa kuni yetib bordik Minoga, Arofatda o'tirib xitob qildik Allohga. Duo qilib o'ptingiz Hajarul Asvadni ham birga qurbonlik qildik. Birga qirqdik sochni ham. Hojim, omonatingiz mana tugunni oling. Yo'lda charchab qolibsiz. Biz ketdik. Yaxshi qoling. Boy yig'lar edi faqat tiliga so'z kelmasdi. Qo'lida tugun unda ne borligin bilmasdi. Boy tugunni bag'riga bosdi-yu chopdi uyga. Ko'rib turgan odamlar bari ergashdi unga. Farishtalar tukkan bu tugunda ne yo Alloh, joynamozmi, kitobmi, libosmi yo to'tiyo? Chap ko'ksida yuragi pitirladi misli qush uyiga kelib ochsa Nafis mato Ka'ba push Allohu akbar deya yig'lab qildi munojat Bir gunohkor bandanga Rabbim bu ne inoyat Axir nodonligimdan suldirdim gul g'unchasin bo'ynimda-ku uvoli Yon qo'shnimning qizchasin. Boy yig'lardi, kechir deb ne qilarin bilmasdi. Hoji bo'ldimi? Bunga ishongisi kelmasdi. Alloh bir farishtani o'xshatib qo'yib boyga tushirgan bo'lsa ne tong hojilar turgan joyga. Boy tusida farishta bajarib haj amalin bergan bo'lsa ne ajab. Sovg'ali tugunchagin. Mushki anbar isiga to'ldi boyning hovlisi. Yig'ildi uzoq yaqin va o'tinchi qo'shnisi.